Hurmatli bizlarni kuzatib boruvchi obunachilarimiz, подписчик larimiz, bizlardan ko'p obunachilarimiz 1.8 ni zo'ridan yo'qmi deb so'rab. Sizlar uchun yana topib keldik. 1.8imiz ham mashina идеальный состояние da, bir qator ko'rsatib, ma'lumotlarni aytib tanishtirib o'tamiz. Mashinamiz 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Родной краска lari, 4 yumshoq balonlarda qilgan mashina. Salon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mashinamiz bosib o'tgan masofalar 128 ming kilometr yurgan. Salon holatlari ham идеальный turibdi, потолок larni ko'rishlaringiz mumkin. Chiroyli bo'lib turibdi. Kuzovlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Keyin bagaj, motor taraflaridan e'tibor qilasizlar, shu yerlar ham антикварный bo'lib turibdi. Mashina 100% yog'langan, do'stlar. Kolenkalarning turishini e'tibor berasizlar. Mashinamiz shu yerine sepilgan краска si shunday. Dash deyadi, bilsangizlar, Lasettilar shu yerine dash sepiladi. Shuning uchun sepilgan. Mashina kirchilib, chizilib, bunday царапина, defekt joylari yo'q, zang churik ham yo'q mashinani. Yana salon holatlari. Yana mashin haqiqiy bir qo'l, yani kitoblarni acha turibdi. 2012 yil salondan chiqqan vaqtindagi kitoblarni adin turibdi yana. Kelib ko'rib, xarid qilib ketaverasizlar mashina. Salon holatlari ham ideal, chiroyli bo'lib turibdi mashina. Farlarning turishina qaranglar. Motor taraflari. Ko'p Lasettilar shu yerdan zang tushib ketadi. Mana shu yerdan zang tushmagan hali. Krelni boltlari yechilmagan. 2012 yil mashinamiz. Mashinamiz bag'asi holatlarini ham ko'rsatamiz. Mashinamiz metani 2021 yilda qo'yib haydab chiqilgan ekan. Mashina shunga deyin turgan, yog'latib saqlagan ekan yelar. Запаска lar qo'yilmagan mashina. Metani 2021 yilda qo'yilgan. Yuzlik bo'ladi metani. Krencho'rlar ham канточка bo'lib turibdi. Yana kapotni germetiklari zo'r bo'lib turibdi. Zang tushmagan mashina. 100% родной, краска sini aytib o'tdik. Ikki kolenkasini sho'rinda sepilgan. Mashinamizning narxi 95 million so'm qilib qo'ydik. Kelsangizlar, ustida naqd pul bo'lsa, kelishtirib beramiz. Yetar yetmasini turib berish varianti bor. Barter 50 million so'm shu Fortuna Biznes bankdan, yetmagan qismini bank kredit etib olsangizlar bo'ladi. Kelaverasizlar. Pastda nomer qoldiramiz. O'zlaringiz qiziqtirgan savollar bo'lsa, yana bemalol telefon qilsangizlar, telefon orqali ham batafsil yana tushuntirib, qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Telegram nomerlarimiz ishlab turibdi, WhatsApp, Imo, hamma narsamiz ishlab turibdi. Musofirda yurgan og'alarimiz bizlarga bog'lanamiz desalar. Rahmat kuzatib borayotganlaringiz uchun, qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun, jonlaringiz sog' bo'lsin. Sog' omon bo'linglar. Rahmat.